Bolam odam yomon zerikdi, nimadir o'ylab topgan, mana notebookda ham normal narsa yo'q. Bo'ldi bobo, hammasini yes qilamiz. Takoy narsa o'ylab topgan. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Jo'xa va sizlar yangi videodasizlar. Albatta kanalga tez obuna bo'linglar va videoni oxirigacha kuzatinglar, chunki bu men uchun muhim, sizlar uchun esa juda ham oson ish. Men esa har doimgidek o'zimni o'sha zerikarli ishim, ya'ni poliz ekinlarni tozalashni boshlayman. Bilaman, sizlarni ham joninglarga tegib ketdim, mana shu poliz tozalayverib, shu poliz ham charchamadi, o'sayverib, bu qachon o'smay qolarkin-a deb kutyapman, lekin bu qishin yozin 24 ga 7 o'sib yotibdi. Bu qachonlardir qurib qolmasmikan shu polizlar, hayronman. Qishloqda suv yo'qolib qoldi. Suv yo'qolib qolganda ham poliz o'sdi. Men hayronman, nimaga shunaqa sizlar bilasizlarmi, yo'qmi? Kommentariyaga bilsanglar yozib qoldiringlar, bu nimaga bunaqa bo'layotganini. Men to'g'risi ishlam kallamay qolyapti bunaqa bo'layotgan voqealarga. Hozir mana shu narsalar tirs ekanman. No tirs degan ovoz eshitilayotgani yo'q. O'zim kashf etyapman unaqa narsani. Tushunmadim. Hozir men bu ekkanimda qanaqasiga ikkita bo'lib qoldi. Anichiva bitta joyda ikkita eksa ham bo'laverar ekan. Bu texnologiya deyiladi albatta. Tak men bu yerda bitta qolib ketdi. Normalli. Hozir nariyog'dagini ham yig'ishtiraman-da, keyin merdiyoniga soliq to'lashga borish kerak yoki nimagadir xolos mer aniq nimagadir chaqiradi, bilaman, chunki har kuni qiladigan ishi shu. Menga любой ishni menga aytadi, короче. Shu bir narigi tomonda bir 1 metr uzoqlikda biron narsa turgan bo'lsa ham, shu men o'sha narsani olib berish uchun meni chaqiradi. Bir oddiy narsa, bir ruchka bo'lsa ham chaqiradi. Jo'xa ke, men ruchkaga qo'lim yetmayapti, olib ber deydi. 1 metr nariyoqqa turgan narsani qo'l yetadi-da, qanaqasiga bunaqa qiladi, hayronman. Bu yoqqa sabzi ekaylik tinchgina, chunki bug'doy hamma yoq bir xil bo'lib qolyapti. Bu вообще-то, bir xil hosil bo'lmaydi-da, короче. Sabzi bo'lgani yaxshi menimcha. Sabzini sotsam bo'ladi, keyin jetalar olib yeydi. Atak bug'doyni ham olib yeydi, non qilib yeyishi mumkin, lekin ja unaqangi zo'r bo'lmaydi. Nima, men buni ko'chaga o'tyapman, birlashtirib qo'ymoqchi edim, mana takoy qilib, nimagadir jetilma polzimga ko'zini alaytirib qarayapti. Ko'z alaytirma deyishim kerak hozir borib. Ketmon kerak emas bizga. Soliqni menimcha keyinroq to'lab qo'ysam ham bo'laveradi, chunki janob so'ragani aholi, so'rab boshlaganda to'lasam ham bo'laveradi. Hozir nima qilmoqchi edim? Bobom qanaqadir zerikyapman degandi. Qanaqa Alo, eshitaman. Jo'xa, tez yordamga yetib kel, senga ish bor. Bo'pti, hozir yetib boraman. Tezlash dedi bu, tezlash, yugur. Bo'pti, hozir boraman janob mer, vahima qilmang. Xo'p. Aytdim-ku, jigarlik ko'ryapsizlarmi? Aytdim sizlarga, albatta ish buyuradi dedim. Ko'ryapsizlarmi, hozir boramiz, qanaqadir ishda aytaman, ikkalasi nima qilyapti bu yoqda? Nimani g'iybat qilyapti? Assalomu alaykum janob mer. Va alaykum, keldingmi? Yo'q, kelganim uyimda o'tiribman hozir bobom bilan gaplashib. Yonimda turibsan-ku, hazlashma. O'zi boshlaysiz birinchi. Mayli. Qaror, tovimda ikkinchi qavat bor, o'shani, qaror, uy qilish kerak, tom qismini uy qilish kerak, xona qilish kerak. Qiyin uni qilish. Ilojim qilmasang bo'lmaydi, davay qilib ber. Hozir unda borib uyimdan instrumentlarimni olib kelay. Yo'q, mana bu seft ichida instrumentlar bor. To'xta, voy, qayerga ketyapsan? Eshitmayapsanmi gapimni? Bormi? Bor, mana shu yerda olsang bo'ladi seft ichidan. Bo'ldi. Hamma narsa bor ekan shu yerda o'zi. Mana shu narsalarni qo'yasan, olgin hammasini. Bo'ldi, gap yo'q, janob mer, vaqt soqqanni tayyorlab qo'ying. Qanaqa soqqan? Senga oylik beraman-ku. Bunaqangi ishlar uchun soqqan olmaysan. Bo'pti, mayli, nima ham derdim. Mana shu yerdan chiqarib ketaman unda yo'lni. Mayli, qayerdan chiqarsang ham tezlashtir. Bo'pti, janob mer, hozir bilmayman qancha vaqtda qilib bo'laman, lekin ilojim yetgancha qilishga harakat qilaman. Atak, короче, agar sizga yo'qmay qoladigan bo'lsa, dabdala bo'lishi mumkin. Qanaqa dabdala bo'ladi? Yo'qsa menga, yo'qmasa bo'lmaydi. Bo'pti, janob mer, vahima qilmang. Men shu yerda hozir cho'tki qilib sizga xona qilib beraman, lekin mana bu narsa sinmas ekan, baquvvat narsa ekan bu. Patolog, ya'ni uylar ichida bo'ladi, bilasizlarmi? Mana shunaqa narsadan o'zimni ham uyimga bitta qo'ydirib yuborishim kerak, takoy narsa ekan, lekin o'zimning uyimda ikkinchi qavat yo'q-ku. Ikkinchi qavat bo'lmasa nima qilaman qo'ydirib? Balki ikkinchi qavat qilarman o'zimning uyimga ham, yo'q, kerak emas shekilli. Bu yerda bitta deraza ochib qo'yam ekan, yo'q, hozircha kerak emas, chunki hali xonani ichi qorong'u bo'lib boshlagancha yo'q. Mana bu narsani mana shu qo'yib qo'ysam, boshim tegmasa kerak-a? Tegmaydi. O'zi mana bo'yim pastku. Stop. To'xtanglar. Bu tojmi? Tushunmadim. Toj, qanaqa toj? Merda toj bo'lsa, nahotki meni eshitmayaptimikan mer? Eshitayotgan bo'lsa dabdala. To'xtanglar. Buni hozir mer ko'rmasdan o'zimga olib qo'yayin. Buni hech kim voy, mer ko'ryapti. Merda ham toji bor, ko'ryapsizlarmi boshida? Tak, buni hozir qanday olsam bo'ladi endi buni? To'xtanglar, hozir nimadir qilib olish kerak sraz. Bo'ldi, mana oldim, yaxshi. Tak, mana bu narsani как раз shu yerdan olaman-da, o'sha ochiq qolgan joyga qo'yib qo'yaman, chunki tak mana bo'ldi. Takoy, normal hammasi. Mana bu toj bor-ku. Короче, buni olib ketaman o'zim bilan. Mana shu yerda turib tursin, o'zimniki qilib olaman, chunki agar janob mer ko'radigan bo'lsa bu narsani qaytarib ber deydi.
bu mani narsam deydi. O'shaning uchun buni tinchgina olib ketaman o'zim bilan. O'zimda turib tursin, yashirib qo'yaman qayoqqadir olib borib. Menimcha juda ham qimmatbaho narsa bo'lsa kerak. Muhimi mer ko'rmasa bo'lgani. Mana bu yerda mana bu narsa qanaqasiga tepaga chiqib qoldi. Tojni yerga qo'yganimga menimcha shu yerga paydo bo'lib qolgan. Bu yerda turib tursin, hozircha bizga kerak emas. Nima deyotgandim? Olib qo'yaman, yashirib, keyin menga kerak bo'lib qolgan, pul kerak bo'lib qolgan, shunday sotib olib turib, normalniy narxga sotib olib turib, pulni qilaman keyin. Mashina olasam, uy sotib olasam, xohlagan narsamni sotib olaman, короче. Xo'p, mana bu yerni tezroq ikkinchi qavatni bino qilib yuborsam, normalniy qilib turib, keyin bo'lsa Janomer xursand bo'ladi-da, oylik beraman, lekin senga hech qanaqa ortiqcha pul bermayman deyapti. Bu insofsizlik. Qanaqasiga bunday bo'lishi mumkin? Nechta bo'ldi? Yana bir qator adashmasam ochish kerak. Rostdan ham ochish kerak ekan, chunki hisob-kitobga ko'ra taxminan 7-8 tada oxiriga kelibman. Ko'ryapsizlarmi, hisob-kitobni bilaman-da, akalar, bilaman. Ko'ryapsizlarmi, bunaqangi aql bilan bilmayman qayerda turib, bunaqangi aqlni ishlata olmayapman, bilmasam, короче, ishlatish kerak. Aqlni ishlatib turmasa bo'lmaydi. Aqlni ishlatgan qo'ymayapti Janomer. Faqat ishlatyapti, o'zimni ishlatyapti. Aqlim ishlatgani yo'q. O'zim mana ko'ryapsizlar, uylarni buzib qurib deganda ishlab yotibman, lekin aql ishlamayapti. Hozir bizda anaqa narsalar bor. Shkaflar qani edi? Shkaflarni qo'yib chiqish kerak, tayga sandiq narsalarni. Sandiq qo'yib bo'lmaydi, qani edi? Mana buni qo'yish kerak birinchi o'rinda. Buni mana shu to'xtaylar, o'rtaga qo'yib yuboramiz malnichiva. Mana bu narsani mana shuni tagiga qo'yib qo'yamiz. Shunda ko'tarib turadi-da. G'alati turib qoldi. Mayli, hozir buni olaman, bu yerda qo'ymayman, buni ham olaman. Kravatni mana qilib qo'yib turib, bu yerga bunaqa qo'ysak o'ta go'zal. Ko'ryapsizlarmi? Вообще takoy bor-u. Dunyo go'zal bo'lib ketdi bu yer. Qanaqa dunyo go'zal bo'lishi mumkin bu? Ammo ochilar ekan. Normal hammasi chotga. Xo'p, mana bunaqa shkafchalar ham bor. Bu shkafchalarni qo'ymay turaman hozircha. Mana bu stollarni qayoqqa qo'ysak bo'ladi? Mana shu yerga qo'yar ekanman. Normal namuncha ko'p bu stol. 4 emas, nechta bu? Ikkinchi qavat ham qilib qo'yaymiz stolni ham ustiga. Protsessorni bu yerga qo'yamiz, normalniy. Menimcha hech qanaqa problemalarsiz ishlab bersa kerak protsessor. Bu chap o'ng tomonda monitor ekan, mana bu yerda chap tomonda monitori bor. Mer buncha takoy narsalar qayerdan olyapti bilmasam, bunaqangi, короче, nima edi? Buncha mexanizmlar olish uchun bilasizlarmi qancha pul kerak? Ancha pul kerak-da, bor-u. Buncha pulni qayerdan olyapti Janomer, hayronman. Bu yerga kolonkani qo'yib qo'yamiz. Janomer endi oyligi katta-da, bor-u. Вообще ko'p oylik olgandan keyin mazza qilib bu yerda yo'taman. Mana bu narsa nima edi? Bu ham shkafmi nimadir ekan. Buni mana shu yerga qo'yib qo'ysam bo'ladi shekilli. Mana bu konditsioner. Konditsioner issiq yoz kunlarida endi konditsioner albatta kerak bo'ladi. Nima dedim? Konditsioner. Nimagadir noto'g'ri aytyapman, lekin nimagaligini o'zim ham bilmayman. Nima bunaqa bu yerdan boshqa joyga to'g'ri kelmaydimi bu hozir? Tushunmadim. Qanaqasiga bu yerdan boshqa joyga to'g'ri kelmasligi mumkin? Mana buni olib tashlab shu yerga qo'yib qo'ysamchi? Shu yerga to'g'ri. Mana. Mana endi takoy turdi. Mana bu yerda olib tashlaymiz, to'xtanglar. Buni ham olib tashlaymiz. Mana bu yerda ko'chiraman, boshqa joyga olib tashlayman. Chunki bu yerda xato turibdi-da, bu yerda turmasligi kerak. Qaranglar, hozir menda nima narsalar bor yana bu yerda? Bu shunaqa ko'rinishga kelib qoldi. Nima qilsak bo'ladi yana? Qaranglar. Endi mana bu stolni qayerdan qo'yib boshlayman? Mana bu tomondan qo'ysam kerak, menimcha takoy turadi. Shu tomondan qo'ysam mana 3 ta 4 ta 5 mana shunaqa qilib qo'ygandim. Shunaqa qilib qo'yganmidim hozir. Menimcha rostdan ham shunaqa qilib qo'ygandim. Monitorlar qo'yib boshlaymiz. Bu yerda turadi. Qaniydi o'ng tomon, chap tomonlarni qo'yib chiqish kerak. Mana takoy normalniy va bizda kolonka bor edi. Kolonkadan oldin mana bu narsani mana shunaqasi qo'yib qo'ysak chiroyli turibdi. Kolonkani konditsionerni bu yerga qo'ysak ham mana bu narsa xalaqit qilayotgan ekan-da, tushundim. Shkaf shu yerga ham to'g'ri kelar ekan o'zi aslida, lekin bu narsa xalaqit qilganligi sababli bu yerga to'g'ri kelmagan ekan. Bu yerda ham shkaflar bor, ikkitani menimcha bittasini yo'q, bu yerga ikkalasini ham qo'ymas ekanman. Qayoqqa qo'ysam bo'larkin? Qayerga bo'sh joy bor? Bo'sh joy topish kerak-da. Mana bu yerda bo'sh joy serop ekan, mana ikkita turdi. Normalniy, yana ikkita bor, bizda bittasini mana bu yerga qo'yamiz. Bo'sh joy qolmasin, bittasini bu yerga qo'ysak uxlay olmaymiz, kallamiz tegib qoladi. Mana bittani normalniy qo'yamiz, mana shunaqa qilib. Xo'p, nima qoldi yana? Bular ochiladi hammasi takoy. Bu yerda biroz g'alati turib qoldi. To'g'risini aytsam, buni olaman bu yerdan. Sandiqning ichida turib tursin hozircha, chunki hali bunaqa joylar bo'sh turishi kerak. Bizga kerak emas bu narsalar hozircha. Nima qilmoqchi edim yana? Hozir eslab olayin-da. Mana bu yerda bitta stol bor ekan. Bu stolni shu yoqqa qo'yib qo'yaylik. O'zi kerak bo'lsa Janomer bu yoqqa chiqarib olib turib ishlatadi. Mana bu kolonkani bu tomonga o'zimga qaratib qo'ysam, maza qilib qo'shiq eshitib turadi.
Tak, mana bu narsani endi olib ketish kerak. Bu narsalar kerak yo'q, taylab ketaman shu yerda. Mana bu narsani tak qayerga qo'ysak bo'ladi? Mana shu yerda tura qolsin, mayli. Hozircha kerak emas u baribir bu narsa. Bo'ldi, chotga. Ana endi menimcha hamma joy tayyor bo'ldi. Xo'p, janob mer qilib bo'ldimi hamma yoqda? Ha, bo'ldi, qilgan bo'lsang bo'ldi. To'xta, qo'lingdagi nima narsa? Qaysi qo'limdagi? Mana qo'lingdagi narsa yaltirab turibdi-yu. Короче, bu sizni tojingiz. Nima sen meni tojimni so'roqsiz olib ketyapsan? Axir bu sizniki emas-ku, sizni tomingizdan chiqdi. Bu meni xolamning toji, ya'ni xolam bu yerda avval mer bo'lgan. O'shanda tojini shu yerda qoldirib ketgan men uchun meros qilib. Men esa topa olmagandim. Kakras topib berding. Sen bu qilgan ishing uchun senga jarima beraman. Qanaqa qilgan ishim uchun? Sen buni o'g'irlab ketmoqchi bo'lganing uchun. Qanaqasiga men o'g'irlab ketmoqchi emasdim. Yo nimadir qilgansa baribir senga jarima beraman. Qanaqa jarima? Menga bitta yordamchi kerak, ya'ni qiz bola yordamchi topib berasan. Qayoqdan topaman qiz bola yordamchini sizga? Qiz bola yo'q qishloqda. Bilmayman, top karosh topasan qayerdan bo'lsa ham. Mayli, bilmadim qayerdan bo'lsa ham topishga harakat qilaman, lekin topa olmasam mendan emas. Topasan, qidir, davay. Bo'pti. Hozir qaysidir tanishimni qiz tanishi bor edi. O'shani aytib kelaman shekilli. Qayoqda edi ya? O'sha qaysidir qo'shni tanishiydimi? Tak, hozir topishga harakat qilaman. Voy, shetel qalaysan? Zo'r. Bo'pti, mayli. Qanaqa qiz tanish bor edi, bitta qiz tanish bor edi. Lekin u qayerdan topaman? Xo'sh, tak, do'stim topib berdi, mana bo'ldi, qiz tanishi hozir keladi dedi. Endi janob merga uni yordamchi qilib aytishim kerak. Bilmadim. Qayerdan mana keldi. Salom, yaxshimisiz? Rahmat, o'zim ham yaxshiman. Yuringchi, hozir sizga janob mer bilan tanishtiraman, o'sha yerda ishlaysiz, xo'pmi? Aha, bo'ldi, yuring, davay. Yurishingiz kerak ortimdan, tushunyapsizmi? Yurishingiz kerak. Karmisiz? Yo'q, karmassiz, eshitib turibsiz, bilayapman. Yurishingiz kerak. O'zi takoy qiz ekansiz, lekin mayli, davay, yuring, ketdik, boraylik birga. Tushundingizmi? Gapimni tushunyapsizmi? O'zi siz menga qarang, o'zbekcha gapiryapman yo inglizcha tushunasizmi? Let's go, hoy, sister. Hoy, sister. Menga qarang, sister. Ketdik, let's go. Let's go at the my mare house. Tushundingizmi nima deganini? O'zim tushunganim yo'q, lekin house degani uy degani bilaman, boshqa joyini bilmayman. Xo'p, kelyapsizmi orqamdan ish qilib? Kelyapsiz shekilli. Kelmayapsizmi? Qanisiz qiz? Mana bu yerda. Nima qilib yuribsiz bu yoqlarda? Men sizni kutib o'tiribman, bor. Janob mer ham kutib o'tiribdi sizdan ancha vaqtdan beri. Sizni butun qishloq kutayotgandi. Janob mer, men olib keldim. Buncha go'zal bu qiz. Jinnimisiz, bu sizga yordam beradi, go'zalligi uchun. Bo'ldi, gap yo'q. Rahmat, Jo'xa, bo'ldi, sen boraver. Biz hozir bu qizga o'zim ishlarni tushuntiraman, ya'ni uyni supurasiz, qarochi yana nimadir ishlar qilasiz, qarochi sizga ish buyuraman-da. Bu tojni kiyib olmoqchimisiz? Kiyib olibdi-ku bu. Xolamga juda ham o'xshar ekan bu qiz. O'xshabdi. Buni siz mersiz-ku, buni qiz mer nima deyiladi? Qirolicha qilvoing bo'lmasa. Jinnimisan, meni xotinim bor. Xotiningiz bormi? Mayli unda. Bo'pti, qarochi, men ketdim janob mer, o'zingizlar. Sizda ikkita tojingiz bormi? Sizda ikkitami? Mayli, sizda ikkita ekan. Bo'pti, qarochi, sog' bo'linglar, men ketdim. Bo'pti, rahmat, Jo'xa. Mayli.